Assalomu alaykum. Dunyo e'tiboridagi eng muhim yangiliklar tafsilotini NTT telekanalining Jahon informatsion dasturi taqdim etadi. Studiyadan Varazimov. Amerika Qo'shma Shtatlari va Yevropa Ittifoqi davlatlari yetakchilari katta 8-lik sammitida Transatlantika bo'ylab erkin savdo qilish hududini barpo etish borasida muzokaralarni boshlashdi. Lekin Yevropa Ittifoqida bu masala bo'yicha birdamlik yo'q. Ammo Yevrokomissiya rahbari Jose Manuel Barrozoning qiyinchiliklarni bartaraf etish mumkinligiga ishonch komil. International Herald Tribune gazetasiga bergan intervyusida Barrozo Fransiyaning madaniy xilma-xilligini saqlab qolishi yaxshi ekanligi, lekin bu ish Yevropani qiyin ahvolga soladigan darajada bo'lmasligi lozimligini qayd etgan. O'z navbatda Fransiya, Yevropa Ittifoqi va AQSh o'rtasidagi savdo to'siqlarini olib tashlanishi Fransiya kino industriyasi va internet sektorini Gollivud tomonidan kuchli raqobat oldida qoldirishi mumkinligini bildirgan. Gretsiya oliy ma'muriy sudi hukumat tomonidan ERT davlat televideniyasi faoliyatini to'xtatish bo'yicha chiqargan qarorini bekor qildi. Jurnalistlar da'vo arizasini topshirgandan so'ng qabul qilingan bu qaror efirning vaqtinchalik tiklanishiga yo'l ochmoqda. Hukm hukumatga topshirildi. Bu qaror o'z navbatida korporatsiya xodimlari ichida chinakam xursandchilikka sabab bo'ldi. Ularning e'tiroz aktsiyalari 12-iyun kunidan beri to'xtamayotgandi. Hattoki sudning bu qarori kanal ishini vaqtinchalik tiklanishining o'zi ham korporatsiya xodimlarini xijolatga solayotgani yo'q. Shu o'rinda bosh vazir Antonis Samaras vaqtinchalik tiklangan davlat teleradiosi uchun jurnalistlar tanloviga komissiya tuzish taklifini kiritdi. U ortga qaytish niyatida emas. Jinoiy ish hali ishdan ozod etish degani emas. Fransiyaning Orange uyali operatori, sobiq France Telecom direktorlar kengashi kompaniyaning bosh direktori Stefan Risharga ishonch bildirdi. Endi u avvalgi lavozimida qoladi. O'tgan haftada Rishar Bernard Tapi ishi bo'yicha so'roq qilingan edi. Shu ish bo'yicha mamlakatning sobiq iqtisod vaziri, hozirda Xalqaro valyuta fondi rahbari Kristan Lagard xonim ham javob bermoqda. Stefan Risharga moliyaviy firibgarlikni uyushtirganlik aybi qo'yilgan. Lekin ekspertlar Risharni o'z ishida qolishini ta'kidlab o'tdi. Chunki Fransiya prezidenti François Hollande ham uning ishdan ketishiga sabab ko'rmayotganini kuni kecha telekanallar orqali ma'lum qilgan. Dushanba kuni Turkiyaning so'l harakat vakillari va kasaba uyushmalarining bir nechta faollari Istanbul shahar ko'chalariga chiqishdi. Ular 3 haftadan beri hukumatga qarshi e'tiroz bildirayotgan odamlarni qo'llab-quvvatlashgan. Shu o'rinda politsiya rezina o'qlari va ko'zni yoshlantiruvchi gazdan foydalangan holda namoyishchilarni tarqatgan. Shuningdek, politsiya mamlakat poytaxti Ankara shahridagi kasaba uyushmalari o'tkazgan namoyishchilarni ham suv purkagichlar yordamida haydagan. Politsiya avvalgidek e'tiroz qatnashchilarini Taksim maydoni va e'tirozlar boshlangan Gezi bog'iga qo'ymayapti. Hindiston shimolida yoqqan musson yomg'irlari ko'chkilarni keltirib chiqardi. Buning oqibatida bir nechta ko'p qavatli uylar qulab tushgan. Ma'lumotlarga qaraganda qurbonlar soni 10 nafardan 70 kishigacha yetishi mumkin. Tabiiy ofat hududida o'nlab aholi punktlari mavjud. U yerda yo'l xabarnomalari izdan chiqqan ko'priklar vayron bo'lgan. Mahalliy hukumat favqulodda holat tizimini joriy etib, evakuatsiya haqida e'lon qildi. Ofat tufayli bir necha yuzlab odamlar bedarak yo'qolgan. Kanadaning Montreal shahri hokimi Michael Applebaum hibsga olingan. U qalloblik, korrupsiya, hukumatni aldash maqsadida jinoiy til biriktirgani va ishonchni suiiste'mol qilganlikda ayblanmoqda. Jami bo'lib unga 14 ta band bo'yicha aybnomalar qo'yilgan. Bunda Quebec provinsiyasi politsiyasining maxsus bo'linmasi korrupsiyaga qarshi reyd o'tkazgan edi. Hokimlik ma'lumotiga qaraganda, barcha aybnomalar 2006-yildan 2011-yilgacha bo'lgan davrda ikkita qurilish loyihalarini ro'yobga chiqarish bilan bog'liq. Bu yerda so'z bir necha 100 ming dollar poralar haqida bormoqda. Shuningdek, shu ish yuzasidan ko'plab odamlarning hibsga olinishi kutilmoqda. Qizig'i shundaki, Applebaum saylovoldi kampaniyasi chog'ida o'zining birinchi darajali vazifasi deb aynan korrupsiyaga qarshi kurashishni bong urib ma'lum qilgandi. Gollandiyaning Lelystad shahar sudi 6 nafar o'smir futbolchilar va ulardan birining otasiga nisbatan hukm chiqardi. Sudlanuvchilar o'yin yakunlanganidan so'ng hakamni kaltaklaganlikda va buning oqibatida uning o'limida ayblanishmoqda. Futbolchining 51 yoshli otasi 6 yilgacha qamoq jazosini oldi. O'spirinlar esa 1 yildan 2 yilgacha yosh jinoyatchilar uchun maxsus koloniyada jazo o'tashadi. Butun Gollandiyani larzaga solgan hodisa o'tgan yilning dekabr oyida yoshlar jamoasining o'zaro uchrashuv vaqtida sodir bo'lgan. Bellashuv yakuniga yetgach bir nechta futbolchilar yon hakamga hujum qilgan. Shundan keyin ular 41 yoshli Richard Neven Hesenni do'pposlashdi. Hakam esa kasalxonada olamdan o'tdi.
Xalqaro futbol federatsiyasi 2014-yil Braziliyada bo'lib o'tadigan jahon chempionatining tashkiliy qo'mitasini qo'llab-quvvatlashini bildirdi. Shu o'rinda aytish kerakki, Konfederatsiyalar Kubogining birinchi kunlarida ko'p sonli e'tiroz aksiyalari o'tkazildi. Lekin Braziliya hukumatining so'zlariga qaraganda musobaqalar rejalashtirilgan tartibda o'tkaziladi. Yakshanba kuni 3 mingdan ortiq odamlar Marakana stadioniga kirib yetishdi. Menga jahon chempionati kerak emas, menga salomatlik va ta'lim olish kerak degan shiorlarni ko'tarib turganlar. Aksiya ishtirokchilari Braziliya hukumatining chempionat tayyorgarligi uchun mislsiz xarajatlarga qarshi e'tirozlarini bildirishgan. Kuni kecha xuddi shunday namoyishlar mamlakat poytaxti Braziliya shahrida ham bo'lib o'tdi. Moskva shahrida tarixiy Balonskiylar uyining fasad qismi qulab tushgan, bunda 2 nafar ishchi jarohat olgan. Bino rus adabiyotining yirik vakili Lev Tolstoyning buvasi Nikolay Volkonskiyga tegishli bo'lgan. Urush va tinchlik romanidagi keksa knyaz obrazi ham shu kishidan olingan. Bino rasman 3 oydan beri ta'mirlashda bo'lgan, lekin shaharsozlarning ta'kidlashicha tarixiy bino sekin-asta vayron qilinmoqda. Dastlabki ma'lumotlarga qaraganda avval uydan karniz va fasad plitalari ajralib chiqqan, ular shu paytda ishchilari bo'lgan havozalariga tegib ketgandi. Shundan keyin qurilma yo'l ustiga qulab tushgan. Britaniyaning Coop Group yirik korporativi soliq to'lovchilarining yordamisiz o'zining muammoli bank bo'linmasini qutqarish usulini topdi. Ya'ni bunda Coop bank obligatsiyalari bondlarni aksiyalarga almashtiradi. Bu esa 1,5 milliard funt, ya'ni 1.18 milliard yevro mablag'ini jalb etishga imkon beradi. Coop Group bu keng sohadagi kooperativ bo'lib, u supermarket, dorixona va hattoki dafn etish byurolarini ham boshqaradi. Lekin Moody's agentligi uning kredit reytinglarini pasaytirganida va unga davlat yordami kerakligini ma'lum qilganida 4.7 million mijozi bo'lgan bank kelajagi tahlika ostida qolgandi. Ispaniya yuqori tezlikda harakatlanuvchi AVE nomli temir yo'l tarmog'ining yangi yo'nalishini ishga tushirdi. Kuni kecha AVE poytaxtdan mamlakat janubi sharqidagi mashhur dam olish maskanigacha bo'lgan 360 km masofani 2 soat va 20 daqiqa ichida bosib o'tgan. Bu oddiy poyezdlarning bosib o'tadigan masofasidan 50 daqiqaga tezroq demakdir. Alicante bu Ispaniyada Renfe nomli davlat temiryo'l kompaniyasi tezyurar liniyasi o'tkazgan 30-inchi shaharga aylandi. Yangi yo'lning ochilish marosimini mamlakat bosh vaziri Mariano Rajoy va Ispaniya taxt vorisi shahzoda Felipe Asturiskiylar tantanali ravishda ochib berishdi. Lekin ekologlar va monarxiya tizimiga qarshi bo'lganlar e'tiroz aksiyasini o'tkazishdi. Eslatib o'tamiz, avia poyezdda poytaxtdan to Alicantegacha 65 yevro evaziga yetib olish mumkin. Bu iqtisodiy qiyinchiliklarni boshdan o'tkazayotgan ispanlar uchun biroz qimmatli qiladi. Birinchi haftada Renfe kompaniyasi narxlarni 50% ga tushirgani bois 16 ming dona chipta bir zumda xarid qilingan. Dunyoda hozircha mana shunday xabarlar, odatdagidek voqealar rivoji dasturlarimizning keyingi sonlarida. Shunday ekan, NTT oilaviy telekanaldan uzoqlashmang. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.